Uyghur televiziyasi yaqinda Sharqi Turkistonda g'oyat zo'r tabiiy gaz zapsi bayqalganligi haqida xabar bergan edi. Xitoy neft shirkati buning rostligini dalilladi. Xitoy neft shirkati Tarim o'ymonligida tekshirish faoliyat olib berib, zapas miqdori 115 milliard 300 million kub metr bo'lgan tabiiy gazliq bayqagan. Tarim neftliqi shirkatining muavin bosh direktori Tianjunning aytishicha, tabiiy gaz qazish jarayonida gaz quduqini besim bilan yerish sinig'i muvaffaqiyatlik olib berilgan bo'lib, kelar oydan boshlab normal tabiiy gaz ishlab chiqarishni boshlash planlangan. Bu haqda bayonot e'lon qilgan Sharqi Turkiston uchur markazining raisi Abdujalil Qarqash Apandi, Sharqi Turkistonning yerosti boyliklari jihatida dunyoda oldingi qatorda turganligini, Xitoyning dal bu sababli rayonni ishg'ol qilib, Uyg'ur va Qozoq qatorliq yerli xalqni qirg'in qilib, ularni bostirayotganligini bildirdi. U mundaq dedi: "Xitoy dunyodagi eng cho'ng energiya iste'molchisi. Sharqi Turkistonda neft va tabiiy gaz bilan birga oltin, kumush, uran va ko'mir boyliklari mo'l. Xitoy bu sababli rayon xalqini qirg'in qilmoqda." Germaniya hukumati Arab Birlashma Xalifligiga havo mudofaa tizimisi uchun generator sotib berishni tasdiqladi. Germaniya DPA agentligining xabar qilishicha, bosh minister Angela Merkel raisligida ochilgan federatsiya xavfsizlik yig'inida Arab Birlashma Xalifligiga havo mudofaa tizimisi uchun ishlatiladigan generator sotib berishni tasdiqladi. Arab Birlashma Xalifligiga qurol sotib berishning rayonda Eron bilan bo'lgan jiddiylik sabab bo'lganligini ilgari surildi va buning Germaniyaning siyosiy pozitsiyasining o'zgarishi mumkinligidan derak berganligini bildirdi. Hong Kong bosh ma'muriy Carrie Lam Hong Kongda 4 oydan buyon davomlashayotgan namoyishlarda namoyishchilarning maska taqishini cheklaydi. Kerilan mustamlaka davridan qolgan jiddiy holat qonuniy doirasida yo'l qo'yilgan maska cheklamasining zo'ravonlik ilib borgan namoyishchilar va isyonchilarni nishon qilganligini, radikal harakatlarga qarta unumlik bo'lganligini bildirdi. U Hong Kong jiddiy holatda emas, balki keng va jiddiy bir tahdidga duch keldi dedi. Rus muxbiri Eron poytaxti Tehronda qo'lga olindi. Rossiyaning Eronda turishliq bosh elchixonasi rossiyalik muxbir Yuliya Yujikning Eronda Isroil istixborotiga jasuslik qilish bilan ayblanib qo'lga olinganligi bildirildi. Bayonotda rossiyalik muxbir Yuliya Yujikning ayoli bilan Eronga borganda aerodromda pasportining musodir qilinganligi, mehmonxonaga borganda bo'lsa Eron inqilob qo'g'dinish armiyasiga tava bir guruh tarafidan tutib ketilganligi va keyincha qo'lga olinganligi bildirildi. Ommaviy taratqularda shum xabar tarqatgan tayvanlik soylanning yer tavrish haqida vahima tarqatish bilan ayblanib 6 ming dollar jarimani jazosiga uchirganligi bildirildi. Ommaviy taratqularda Daysinli ismli kishi Istanbulda 10 kun ichida 6 yoki 7 bal yer tavraydi deb vahima tarqatgan edi. Tayvan yer tavrashdan oldin xabar berish instituti nomli shirkatning quruvchisi bo'lgan Linga Tayvan hukumati tarafidan 6 ming dollar jarimani qo'yilganligi bildirildi.